Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, hisori qo'y ishqibozlari va Edilbay qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga dushanba 20 fevral biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldan sizlarga arzonchi akamiz Oybek akamiz xonadonlarga yetib keldik azizlar. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni nahnavolari, tirsillatib laykni bosadigan qo'zi qo'chqorlarimiz va ishchi qo'chqorlarimiz kelibdi. Shular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan mana shunday chiroyli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldidan, ya'ni arzonchilarda ham arzonchisi. Narxlarni 300 ming 300 ming tushirib yuboraman degan Oybek akam xonadonlarga yetib keldik. Oybek aka, hormen endi aka. Charchamay aka, juda ham chiroylilardan olib kelibsiz-ku, ha? Gap yo'q aka, tanjoni sog' bo'lsin. Bular soni nechta aka? Ularki 38 ta. 38 ta. Hammasi qo'chqor. Hozir tirsillaganlardan ekanda, qurbonlik qador tayyor qilib boqaman deganlardan ekan, xudo xolasa. Bularda aka, qachon keldi bularimiz? Bularimiz ilgari kuni keldi. Yeb ichlari sinaldi. Gap yo'q aka. Tanjoni sog' bo'lsin aka. Ha, lichenalarni ham qilindi o'sha emlashlar. Olib boradi, boqadi xolos, xudo xolasa. Gap yo'q aka. Aka, bu qo'ylarimizni hozirda 38 bosh bo'lsa, jivoy veslarini bir tortib ko'rdingizmi aka? Bir qator bir tortib ko'rsatsa, bir obunachilarimiz hali, ya'ni bizni musofirdan kuzatayotgan ukalarimiz bor. Kilosiga qarab turib, katta kichikligini ajratib olishadi-da. Aha. Gap yo'q aka, tanjoni sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, mana hali charchoq chiqmasdan qonlari ham mana ko'ryapsiz ichiga uryapti. Hali o'rni quruq, yem yeb ham ulgurmayapti qo'chqorlarimiz. Bir qator taroziga qo'yib tortamiz. Tarozimizni qo'ydik. Kemonday qilib turganda, qoya qilib turgin. Taran chiqib bo'ladi. 91 kilo tarani bosib qo'ysa, mana 0 bo'ldi. 0 bo'ldi. Olib kelaman sariq ishqibozlariga ham aslida. Mana uzunligini qarang, janavordi. Juda ham boshqachasidan ekanda bu yemlashga mana tayyorlaridan. Hurmatli obunachilar, tirsillatib yuboramiz mana. Like bosishga arziydi mana shu qo'chqorimiz. Kim necha kilo ko'rdi mana shu qo'chqorimizga? Kommentariyada yozib qoldiringlar va hozir taroziga qo'yamiz, tortamiz. Ana shoyib bergan o'zlari chiqadilar mana. Xo'p. Hurmatli obunachilar, 65 plus, ya'ni 65 kilogram mana shu qo'chqorimiz. Janavor, juda ham bo'lajasigina. Bu srednyi variantdagilar endi. Qoralardan arasida mana tortib ko'rsatdim. Ko'rsatdim. 3-4 tasini birga tortib ko'rsataylik-da. Xo'p, 60 kilo. 61 ga kelyapti, 60 plus deylik, 60 kilo. Mana keyingi navbatdagisi. Yo'q, bu 60 ga borib qolsa kerak. 62 kilo plus. 62 plus. Hurmatli obunachilar, uje qo'ylarimizni eng past, eng kichkinasi necha kilo keladi hozir aka buni? Eng kichkinasi 56 kilo kelyapti. Eng kichkinasi 57-56. Qolgani 60 kilo tepasida. Jonavorlar juda sho'q ekan. Mashina ham bitta tortaylikda. Xo'p, 62 kilo plus. Gap yo'q. Aka, oma qo'ylar zo'r ekan. Haqiqatdan eng pasi o'sha 55 kilo olsa ham bo'laveradi. Undaqasidan nechtacha bor endi? 3-4 ta bor xolos. 3-4 ta bor xolos. Qolgani 60 kilo tepasida. Oldi 65, 67 shunadir. 70 ga bormaydi, lekin qo'ylar nomerading. Endi aka, buni qarsillatadigani ham, tirsillatadigani ham bitta narxida bo'ladi-da. Bir arzonchiligingizga borib, bir narxni bir yopishtirib, bir olgan odam baraka topib ertaga yana sizga murojaat qiladigan darajada qilib bitta narx baho ayting aka. Aslida 2650 mingdan qilib beramiz. 2650 mingdan. Hammasini? Hammasini. Tushib beramizmi aka? Kelishamiz, chiqib beramiz. Nech pul otib berasiz? 2 million 600 mingdan qilib beramiz aslida. 2 million 50 mingdan, aka shuni 100 dan shunday qilib yuboraversangiz, aka 2 million 550 mingdan ketdi hammasi. Gap yo'q. Keling, baraka qilib beraylik. Bor aka.
Hurmatli obunachilar, 2 550 000 so'mdan men kelish qo'ydim. Ya'ni qo'yuq yusi yo'q, ariq yusi emizi. Optimga. Endi misol Oybek yana bir narsa, hammani ham misol 30 ta 40 ta qo'y olgani imkoniyati yetmaydi. Kimgadir 2 ta, kimgadir 4 ta, kimgadir 6 ta zarli, kimgadir 10 ta zarli. Bir 10 donasini ichidan bir yoqqanidan tanlab olaman desa nech bilan qilib beramiz? 2 700 000 dan qilib beramiz. 150 000 dan farq qilib oladi. Agar kichkinasidan olaman desa 200 000 so'mdan olsa bo'ladi. Chiqarib Ya'ni 2 350 000 eng kichkinasini tanlab olishga qilib berasiz. Agar kattasini tanlab olsa 27 dan. 2 700 000 dan. Hurmatli obunachilar, bunaqa narx hali beri bo'lmagan. Ya'ni bu akamiz o'zlari birinchi qo'ldan olib kelib sotadilar. Ya'ni 2 700 000 so'mdan xohlaganingizni tanlab oling. Xohlasangiz 2 350 000 so'mdan kichkinasini tanlab oling. Kimgadir yoqarlar, kimadir Gulshaydoz degandek, xohlang. Endi hammasi ham misol imkon qadar hammasi ham zo'r toza qo'ylar. Prostagini necha oyiga, kuniga farq qiladi, xolos. Mana qaranglar, mana jonivorlarni. Shapaloqlar bo'lsin, mana shu qo'chqorimizga ham jonivor. Juda ham bo'yinlari ham baqvotagan, mana shu qo'chqorimiz. Kashtanlarini. Hurmatli obunachilar, agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Va albatta Oybek aka oldilariga kelib, mana shu qo'ylarni olinglar. Xudo xolasa sizlarga tavsiya beraman, sababi qo'ylarimiz haqiqatdan zo'r, go'zal. Qo'ying bormi desa, bor deydigan, juda ham chiroyli holatdagi qo'chqorlarimiz ekan. Jonivorlar ayib endi yemaymagan xolos. Ozgina-ozginadan bir 1 kilo, 1.5 kilodan xudo xolasa bu qo'ylarimizga Qurbon hayitiga dor yem berib turadigan bo'lsangiz, ya'ni Makka bug'doylarimizdan berib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa qo'ylarimiz chiroyli bo'lib yetishadi. Oybek aka, dastavkalarimiz qanday bo'ladi? Vodiy bo'yicha qilib beramiz Asilbek. Toshkent boshinga bo'lsa kelishamiz. Vodiy gazlari yo'q deydi. To'g'ri, hozirgi paytda jiddiy muammo bo'lyapti gazlar. Vodiy bo'yicha bepul. Bepul qilib beramiz. Gap yo'q. Qolgan viloyatlarga endi kelishamiz. Xudo xolasa. O'zi aslida O'zbekiston bo'yicha bor. O'zbekiston bo'yicha bor. Imkon qadar chiqarib beriladi. Do'stlar, xudo xolasa dastavkalarimiz bor, kelishilgan holatda optim narxlarda, chiroyli narxlarda mana shu arzonchi akamiz, ya'ni narxni 200 000, 300 000 dan tushirib yuboraman deydigan akamiz mana shu akamiz bo'ladilar. Bemalol kelib, o'zingizga yoqqanini tanlab, olib borsangiz, xudo xolasa garantiyalar beriladi. Asilbek us kanalidan ko'rib kelyapman, sizlarga chiroyli bonus va imkoniyatlar yaratiladi azizlar. Do'stlar, mana ko'rdilaring, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek us kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Barcha chorvadorlarni chorvasiga baraka tilaymiz va albatta har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan eng kamida 100 ta, 200 tadan boqishli nasib qilsin. Qolamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.